Mana dostlar O'zbekistonga men kiyib oldim. O'zbekistondagi bog'imizni ko'rib turganlar zey dahshat O'zbekistondagi bog'imiz. Sizlarga endi dahshat videolar chiqaraman. Deysam ishonmangizlar do'stlar. Hozirlasam O'zbekistondan emasman, Amerikada. Prosta bizlar olma terishga kelganmiz. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Hozir men ko'rib turganlaringizdek bog'ga keldim. Olma terishga bu tomonlarida qaranglar. Anular var. Nima ashkaz deydim buni. O'shanda ashkazlar var. Salafandi 7 dollarga sotib olasiz va kirish 9 dollar edi. Hozir kirdim. Bu tomonlarda ko'rib turganingizdek ashkadilar. Bu tomonlarda olmalar. Hozir Mubina Ulug'bek ayam opalari mana shu yerda. Men hozir keldim sizlarga video olish uchun keldim o'zi. Olma termayman. Vlog uchun sizlarga qisqagina qilib ko'rsatib beraman hozir. Uyga kirdim, olma palma yo'q-ku bu yerda. Hamma terib kutib qoldi. Bor-ku. Mana yerda lekin olmalar to'kilyapti. Vaydan O'zbekiston esimga tushib ketdi. Bora O'zbekistonda mazzaga olmalar daraxtdan terib yerdik. Kichkina salafancha 7 dollar. Vat qaranglar qanchalik. U 1 kilo ham chiqmaydi olma, voy. 7 dollar sarflam. Oh my god. Ana olmalar yerda to'kilyapti ko'rib turganlaringizdek. Issiq ketdim borki. Kelganimga 5 minut bo'ldi. Soat 10 bo'ldi. Soat 10 bo'ldi. Soat 2 bo'lgan. Abed yomon ham issiq bizada. Bitta dona olma ko'rgan. Pulimni qaytarib beradi, hozir so'rayman borki. Ayan shu yerda. Bu binalar ketdimi? Ashkadaga ketdi ular. Hozir u tomonga ham boramiz, ha? Voydod. Yana sizlarga qiziq bo'lmasi mumkin do'stlar, sababi sizlar endi O'zbekiston boshqa joyda turasizlar. Olmalar daraxtda bor, bu yerda Amerikada kamdan kam. Faqat shunaqa joylarga kelsangiz olmalar ko'rasiz daraxtga. Vau, dahshatki mana bu olmalar. Vau, qaranglar. Mana do'stlar, olmalar beraman endi men. Endi 7 dollar sharflaganga yarasa men olmani olishim kerak do'stlar. Mana cherti-cherti, mana urib-urib oladimi? Vau. Bu yesa bo'lmaymi? Bo'ladi. Oldin terib ol, bir ikkita. Keyin sarig'idan ham teramiz. Oo. Dahshat O'zbekiston ta'mi keladi, O'zbekiston olmasimi? Mezza. Mana Amerikada ham shunaqa zo'r-zo'r bog'lar bor. Ko'plar endi o'ylashi mumkin, bog'lar bormi, tog'lar bormi? Ha, do'stlar, mana bog'lar, tog'lar, mollar ham, otlar, hamma narsa bor. U tomonlarida hozir Ashkadi tomonga ketyapmiz, do'stlar. Ha, do'stlar, shega kirish uchun o'chirdi qarangizlar. Shuncha o'chirdi, mashinalar qarangizlar, qancha ko'p. Ammo mana shu mashina, shu odamlar bu tomonga olma terishga, bu tomonga Ashkadi terishga kelgan. Hala Mubina yugurib ketyapti. This is my brother's. How do you get my brother's? This is mine. Ah. Yeah, salam ber. Assalamu alaikum. I just want you to help. I didn't slide down. Let's go. Ha, anaqa bor, pastga sakirsam. Ha. Qanichiga kirdingsen? Men. O'zbekcha gapirish bilmaydi do'stlar. Nima unday qila? O'zbekcha bilmaysanmi? Okay, go. Okay, go. No, no, you go. Let's go. Birdan chiqdingki bo'ldi. Traktorga minamizmi? Ketdik. Chop. Men. Traktorda qaranglar do'stlar. Vau. Mana bunisi. O'tir va. Men traktorga chiqaman, sen meni videoga olasan, qaymi? Ha. Mana ushla. Do'stlar, mana to'xta, bayoqqa. Bayoqqa. Do'stlar, agar video sal g'idir-bidir bo'lsa, Mubinada ayb. Mubina olyapti. Kel, ushla meni, qara. Mama kilaman endi. Bo'ldi, ashina etdim, men rasmga tushasan. Ashina etdim, meni ko'rsatib tur. Traktor ko'rinyaptimi? Ha.
kitaplar, Mekke'ye orijinal, yani nasayası Mekke'ler. İyi Mekke'yiler. İyi bana korn. Kara bana yerde. Gördün mü? Gittik. Wow, dahşet joylar ekan dostlar. Sizlarga videom yoqadi degan umiddaman. Eslatib o'taman. Agar Gringerda o'ynamoqchisiz bo'lsa, men Gringerda o'ynay debman. O'tgan videolarimda ko'rsangiz, tushuntirib o'tganman. Ketdik. Let's go to the maze. Let's go. Osha biga kirganlardan anisi bor ekan. Okay, ketib o'tamanga. Mana, ha, yeah, let's go. Biga kirganlarda xaritasi bor ekan. Sababi adashib qolishi mumkin. Juda katta joy, qaranglar. Hamma joyda yo'l bor mana. Bu yerdan ketdik. Kichkina xarita olib olmadik bizlar. Adashsak adashdik do'stlar. Agar bu video chiqmasa do'stlar, yordam. Who is lost? Get one. Mana do'stlar, biz hozir qaranglar. Mana bu yerga bordik. Mana bu yerda. Let's go to that part. Qanday boraman unga? Qaranglar qancha katta. Naqacha mana. Ada, o'tamanda ham bor ekan. Omega do that. Shuncha joy. Qayerga boramiz? We're going to a maze. Okay, yana kiramizmi? Adashib qolamiz. Okey, ketdik. Ey, nima qilamiz? Kattalar aytganini qilamiz. Zo'r g'a do'stlar, bunisiga keldik bizlar. Ey, molingni qaytaru, Ishmat. Molni qo'yib yubordi biz agaratga. Molingni qaytaru. Ammo les qisiyo do'stlar. Ha, endi unisiga boramizmi? Ha, unisi. Did we didn't go there? No, we didn't. Okay. Why not? Okay, ketdik. Mana bu yerga. Ha, bu yerga. Bu yerga. No, we're going the other one right there. Look, go. Remember you're so tired? Yes. I'm tired. Don't go so fast. Okay, we'll go this way. We'll go this way. Oh my god, look. Hara, Mekke var mavi de. Mana dostlar. Mekke'ye, Mekke'ye. We're gonna be lost because the people's camp isn't come. Okay, let's go. Qaranglar, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta joy bor do'stlar. To'qqiz xil joy, to'qqiz xil joyga olib boradi. Qaysi biriga ketamiz? There's a park here. I don't know, no. No? Bu nima, traktormi? Bu nima bu? Kemami? Traktor mı? You drive. I don't know how to drive. You know how to drive. Aww, it's so cute. Baby. Let me show you something. Touch it. No, touch it a little bit. Touch that one. Touch that one. Remember the horse when you saw Jake? Yeah, I have that. Me too. Do'stlar, mana bu yerda mol bor mana. Ma! I big Sasha. Ichki mana bu yerda. Do'stlar, ana shu vaqt kameram o'chib qolganda men baribir bilaman. Har doim shunaqa deyman. Agar sizlarga 8-9 minutlik video yoqqan bo'lsa, har doimgiday like bosib obuna bo'lishni unutmangizlar. Yo'q, men O'zbekistonda emasman, Amerikadaman. Prosta hazil qilib, boshida video boshida shunaqa deb gapirgandim. Shunday qilib do'stlar, har hafta video chiqarishga harakat qilyapman. Har dushanba video chiqadi. Kutib qoling, yana dushanba ham video chiqadi. Ha, aytgancha do'stlar, yana eslatib o'taman, agar Gringerda o'ynamoqchi bo'lsangiz, bemalol o'ynashingiz mumkin. Yana bir 20 kunlar vaqt qoldi. Gringerda tugaydi. Agar o'ynamoqchi bo'lsangiz, mana shu nomerga yozing, har bitta ma'lumotni jo'nataman. Qayer.